Qaranglar, shunaqa chiroyli bloknotlar yana bizaga kelaveradi. Nimaga shunaqa faqat bizaga chiroyli bloknotlar kelarkan? Qaranglar, buni asalligini o'zim ishlatgim kelib ketyapti. Biza paytda bunaqa bloknotlar bo'lmagan. Xo'p, xullas, mana shunaqa bloknotlarimiz keldi. To'rt xil ko'rinishda bo'ladi. Ichlarini hozir sizlar bilan обзор qilib beraman. Mana buni qaranglar, mana buni qaranglar. Voy, shunaqa asalligini. Mana bu shunaqa qattiq ekan, qizlar, usti. Uncha munchaga yomon bo'lib ketmaydi. Mana birinchi betlari. Voy. Qaranglar. Ikkinchi beti, mana. Uchinchi beti. Bu A5 razmerda bo'ladi, qizlarjonlar. Ahamiyat beramiz shularga ham. Mana. Videoda baribir katta kichkinaligi uncha ko'rinavermaydi, mana. Xullas, shunaqa buni pushti rangi, фиолетовый rangi, yashil rangi hammasi o'zicha chiroyli va ko'k ranglari sotuvda bor. Tez-tez faqat заказ berasizlar.